O'zbek xalqi ogoh bo'lsin. 21-avgustdan O'zbekistonda dollar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarimiz kengroq tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarining o'zbek so'miga nisbatan 21-avgustda amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, yevro 33.15 so'mga oshib, 13982.42 so'm bo'ldi. Rubl 2.72 so'mga tushib, 138.42 so'mni tashkil etdi. Dollarning rasmiy kursi 15.72 so'mga pastlab, 12625.21 so'm bo'ldi, deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabin, xabarimiz keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang.